Xayrlashuv onlayn. Baribir tushunmaydi-ku desam. Baribir tushunmaydi dedingiz. I love you. So much. Xayrlashib olaylik. Bizni yozuvchimiz judayam bizni yaxshi ko'radi. Quvonch ko'zlari. Bye bye. Chunki o'rganib qoldik judayam. Judayam haddan ziyod bizga mehr ko'rsatdi opa. Ayrilish onlari qiyin bo'lyapti. Yana bitta qo'l ko'taringlar. Qolgimiz kelyapti, mayli endi ketadigan paytam keldi. Boshlanishi yaxshi, tugashi yomon. Ha, o'rganib qoluvding-da sovg'a salomlarga. O'zbekistonimga ketaman. Biz уже ketyapmiz. Ha, shu. O'zbekistonimga ketaman.